Barchaga assalomu alaykum, qadrli do'stlar, obunachilar, barchalaringizga yaxshi kayfiyat tilab, xudo xohlasa siz so'ragan videolarni qo'yib borishga harakat qilyapmiz. Bugun Samarqand viloyati Nurobod tumani Nurbuloq shaharchamizning nefti bazasi bor. Yurtdoshlar, nefti bazani oldida ajoyib joyida bedapirslarimizni ko'rsatamiz. Hozir narxlari bilan tanishamiz. Joyida qancha, oborib berish dastavka bilan qancha bo'ladi va qayerlarga dastavka bo'ladi. Kanalga albatta layk bosib qo'llab turasizlar. Video SMK'larni boshladik. Assalomu alaykum aziz yurtdoshlar. Mana bugun video SMK'larimizni boshladik. Nurbuloq shaharchasi nefti baza yonida pirslarimiz bor. Pirslarni qildirib oldik. Telefon qilaverasizlar quyidagi nomerlarga. Nurbuloq bo'ylab oborib berishi bilan 22 000 so'mdan deyapmiz. Dastavkasi ichida joyida o'zlaringiz olaman desalaringiz 20 000dan qilib beramiz. Agar yanada ko'proq olaman deyotgan bo'lsalaringiz yanada kelishtirib chiroyli narxda qilib beramiz azizlar. Kelaverishlaringiz mumkin. Qancha yaxshi ekan razmerlari. Razmerlari 80dan 90gacha bor. 80 bor, bemalol ko'raverasizlar. Eni 50, 45 atrofida bo'lgan toza pres. Ozroq joydan so'rasa qanday bo'ladi dastavka? Ko'proq bo'lsa, misolga kelishtirib olib borib beramiz uzoqroqqa ham. Dag'al hashaklarimizni ham videoga qo'yganmiz. Hozirda ellar o'z YouTube kanalining obunachilari telefon qilyapti, ketyapti. Undan ham ozroq qolgan. Nasib bo'lsa, xudo xohlasa, hafta 10 kun mobaynida yanada ko'proq video SMK chiqarishga harakat qilamiz. Bemalol murojaat qilaveringizlar, qolmadi deb o'ylamangizlar. Yana hafta 10 kunda yana ikkinchi partiyani prislatamiz. Keyin murojaat qilaverasizlar bemalol. Ular qanchadan bo'ladi? Ular 17 mingdan Nagorno ichida olib kelishi bilan dastavkasi ichida joyida 15 ming so'mdan beryapmiz. Dag'al hashaklar 80 santimetrdan 1 metrgacha bor edi. Obunachilaringiz ishonmay internetda ko'rdi, videoda o'lchab ko'rsatdim. Biri 10 santimetrgacha chiqdi, 1 metr 10 santimetrgacha chiqib ketdi. Qadrli do'stlar, narxlar bilan tanishib o'tdik. Bemalol ekrandan nomerlarga aloqaga chiqib yana ma'lumot olaverasizlar. Nagorni Nurbuloq territoriyasiga dastavka 22 mingdan aytilyapti. Albatta kam bo'ladi. Sal uzoqroq bo'lsa yana ham kelishiladi. Ko'proq olsangiz ma'lumot olaverasizlar telefon orqali bog'lanib. Bundan tashqari o'tgan safar o'tlarni ham chiqargandik. Ularni ham joyida 15 ming dastavka bilan 17 ming deyotgandi. U ham o'zi oz qoldi. Ko'pchilik telefon orqali bog'lanib olib chiqyapti. O'zlari dastavka qilib olib borib berishyapti. Mana yurtdoshlar, manzillar aytib o'tdik. Kanalga layk bosib qo'llab turasizlar. Barchalaringizga omad tilaymiz. Sog' bo'lingizlar, salomat bo'lingizlar.